Anqoning urug'i menga qarindosh. Dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokasu nomardga egmasidan bosh. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Amaki amma yo'q lug'atimizda. Hamsoya tog'alar hurmatimizda. Zavonlar bo'shamas g'ibatimizdan. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Volidam bag'rini ezmaslik uchun, otamning tinchini buzmaslik uchun toliyin baland qil. Baxtini butun. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Bir o'zi 10 taning o'rnini bossa, duch kelgan alamning bo'ynidan ossa, o'g'liga to'y qilib dasturxon yozsa, ukamning omadin bergin Xudoyim. Ilk qadam tashladi to'g'ri yo'linga. Yer u ko'k aylanar seni qo'lingda. Marhamat aylabon ojiz qulinga. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Arslonlar sarasi ko'ngli oq sodda. Kechagi arazi qolmaydi yodda. So'rayman duolar qilib bomdodda. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Qarasam hol so'rab yo'qlab kelguvchim. Qadrimga har nedan ustun bilguvchim. Ota yu onamdan yodgor qolguvchim. Ukamning mehribonimning omadin bergin Xudoyim.